20 million emas, 40 million emas, 95 milliongacha skidka. Yeah. Modelimiz bu sanet modelimizning 3-chi eng full komplektatsiyasi. Aha. Ichlarini bemalol chiroyli qilib obzor qilib beraman. Hozir men Eco Sport Normal. Eco Sport Normal do'stlar. Polni panorama. Tomlarini ham hozir sizlarga ko'rsataman. Fon qilasizlar. Gap yo'q. Buni ham bosh to'lov. Bosh to'lov 10% bilan, eng kam minimal 10% bilan 5 yilgacha avtokreditga olsangiz bo'ladi. Xohlasangiz bo'lib to'lash rasrochka halol nasiya savdoga ham xarid qilsangiz bo'ladi. Agar avtokredit yoki naqdga oladigan bo'lsangiz, bu modelimizda 30 milliongacha chegirmalar mavjud. 30 shundan o'ziga 5 yil garantiya, 150 ming probek. 150 ming probek va do'stlar 5 yil garantiya. Unda mashina meni nomimga chiqyapti. Buni kreditini puli ham meni nomimda turibdi. Albatta. Endi qarang, Rossiyaga, Germaniyada, Koreyada ishlaydigan vatandoshlarimiz bor-da, olib turib, otasiga sovg'a qilib turib, o'zi ishlagani ketsa bo'ladimi? Bo'ladi, albatta bo'ladi. Xohlagan davlatiga. Bu eng fulimi? Eng ful pozitsiyasi 249 million 900 ming. Tushunarli. Birinchi pozitsiyasi 199 million. Xuddi shunday. Yeah. Bu sotildimi yo test drive bo'lyaptimi? Assalomu alaykum. Sotildimi? Hoshda o'g'lingiz bo'lsin. Rahmat, rahmat. Charchamayapsiz, tuzaymisiz? Qayerdan kelib, necha pulga olyapsiz buni? Mashhurgor rayonidan keldim. Aha, yaxshi ekanmi? Zo'r, xudo. Test drive qilib ko'rdingizmi? Nech pul oldingiz buni? Buni hozir kreditga 5 yilga kreditga oldim. 120 million to'ladim. Gap yo'q. Do'stlar, 5 yilga kreditga oldi. Kia Buxorodagi xodimlarini kelayotgan mijozlarimizga munosabatidan ko'nglingiz to'ldimi? Zo'r. Xizmatchi o'tib kelishyaptimi? 2 oy 10 kunga berdi. Gap yo'q. 8 kunga. Vatandoshlarimizga nima deymiz ko'rib turgan vatandoshlar? Omad hammaga nasib qilgan bo'lsin. Inshaalloh ha. Do'stlar, niyat qilib qo'yinglar mana. Ismingiz nima edi hojdog'a? O'tkir. O'tkir akamga o'xshab, bugun xudo xolasa uyga borsa, uyda to'y, o'sha oldi sotib qilib, cho'tki qilib olib ketyapti. Inshaalloh sizlarga ham nasibsin. Ha, boy aka. Omadlaringizni bersin, omadlaringizni. Siz nima deysiz obunachilarga? Tog'om bo'lanlar tabriklayman. Qashang. Baxtimizga tog'om sog' bo'lsin deb qo'ying. Ne to'lka buxoroliklar, o'zbekistonlarga hammasiga nasib qilgan bo'lsin. Yangi mashinalar yo'llari oq bo'lsin. Gap yo'q. Olg'a. Gap yo'q. Omad. Bugun to'y xudo xolasa. Yangi O'zbekistonda do'stlar, yangi imkoniyatlar, Kia Buxoroda undan ham yangi imkoniyatlar, biz davom etamiz. Rahmat. Bizga ham nasibsin, sog' bo'linglar. Oppoqdan do'stlar ketyapti, mana ko'rib turganlardek, internetda ancha mashhur bo'lgan modellar. Videoni boshda aytaman, ko'rib turgan barcha vatandoshlarga, opaxonlarga, onaxonlarga, akalarga, tog'alarga, amakilarga, aka-ukalarimga do'stlar, kamida mana bunaqangi do'stlar, Kia avtosalonidan avtomashinani xarid qilish nasibsa. Allohdan so'raymiz jigarlar, Allohdan so'ranglar, Allohga oson sababini qilinglar. Chiroyli qilib sizlarga mashina qilib sizlar so'ragandan ham a'lo qilib beradi inshaalloh jigarlar. Bugun xudo xolasa do'stlar, biz Kia Buxorodamiz. Buxoro viloyatidagi Kia avtosalonida Madina opam bilan birgalikda. Assalomu alaykum. Sizlar uchun chiroyli mashina video qilishga harakat qilib do'stlar videoni boshladik. Bismillah deb Madina opa, sog'ligingiz yaxshimi? Assalomu alaykum. Xush kelibsiz Buxoroga. Rahmat. O'zingiz tinchmisiz? Rahmat, rahmat. Issiqlarda. Qorayapsiz-ku? Salonda o'tiramiz-da. Bugun xudo xolasa qarang, obunachilarimizga yangilik qilib berasiz. Videoni boshda bitta narsadan sizga iltimos qilaman. Hozir mana videoda ko'rsatayotgan, aytayotgan gaplarimiz ertaga Kia Buxoroga tashrif buyurgan klientimiz kelgandan keyin videodagi gap bilan siz aytgan gaplar birga bir to'g'ri chiqish kerak. Bizda hammasi bir xil chiqadi. Inshaalloh. Xudo xolasa do'stlar, hammasi bir xil chiqadi va jigarlar, biz hozir davom etamiz. Videoni to'g'risi boshlashdan oldin baxtli bir oila mashinadan bitta Kia mashinasini minib ketdi do'stlar, krossoverini. O'shani intervyusini hozir qo'yib yuboraman, keyin yana do'stlar davom etamiz. Va sizlarga imkon qadar to'liqroq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Madina opa, mana videoyimizni boshidan obunachilarimiz bilan. Madina opa, ko'ryapsizlar, chiroyli qiz. Videoga nechta like bosin ayting? 10 mingta, 15 mingta, 20 mingta? 30 mingta. 30 mingta like bosinglar, imkon qadar hozir Madina opa bilan birgalikda sizlarga ma'lumotlarni chotki qilib beramiz inshaalloh nasib bo'lsa. Mana boyaga aytgan oilamiz bemalol mana ketyapti do'stlar. Ketdik bo'lmasa, qaysi modelni bugun ko'rsatamiz obunachilarga? Kia modellarimizni barchasini chiroyli qilib obzor qilib beraman. Gap yo'q. Eng asosiysi, do'stlar, sizlar boshlang'ich to'lov 15% to'lasa, boshlang'ich to'lov 10% bilan ham olsa bo'ladi Kia modellarimiz. 10% bilan ham olsa bo'ladi. 10% bilan ham olsa bo'ladi. Qanaqa dokumentlar ketadi? Xohlagan Kia modelingizni bitta pasport evaziga 10% boshlang'ich to'lov bilan avtosalonimizdan xarid qilib olib ketsalaringiz bo'ladi. 12 viloyat bemalol. 12 viloyat. Tashrif buyursa bo'ladi. Bemalol. Farqi yo'q. Do'stlar, yaxshilab joylashib olinglar, qora choy, ko'k choy tayyorlanglar. Biz videoni bombasini boshlashga ketyapmiz. Yuraveramizmi? Hurmatli vatandoshlar, shunday kirishlar bilan birgalikda mashinada avtosalonimizni
xodimlari sizlarga inshaalloh zo'r qilib xizmat ko'rsatadi do'stlar. Konditsioner, suv, bu ham yo'q, muammosi yo'q mana. Shuncha akalarimiz, o'zbek xalqi, klientlarimiz do'stlar mashinani xarid qilishga kelgan, xarid qilib ketyapti. Kamerani endi beravering o'zimga. Xo'p. Mani napa, imkon qadar Mahmudjon kanali uchun narxlarini chiroyli qilib aytamiz va bonuslar haqida. Bonuslar bormi biz obunachilarga? Kia modellarimizni barchasida, deyarli barchasida chegirmalar mavjud. Masalan, endi mashinalarimizni bir boshdan obzor qilishni boshlasam, bu current modelimiz yaqinda chiqdi. 6 kishilik motor 1.5 atmosferni, rasxodi ham juda ekonomli, kam, rasxod 6.5 litr. 6.5 litr benzin ichadi bu. 6.5 litr shahar ichida. Gap yo'q, danligi qancha? Danligida 4.5 5 litr. Hazlashmang-a? Yo'q, yo'q. 4.5 5 litr ichaveradi. Xuddi shunday. Qaysi markadagi benzindan ichadi bu? Bu Saxon benzin bilan ham yuradi. Saxonga ham yuradi. Benzin tanlamaydi. Bemalol metan, propan, gaz ustanovka qilsa bo'ladi. Gap yo'q. 115 ta ot kuchi. 115 ta ot kuchi ega do'stlar, Kia Carens crossover bemalol murojaat qilasizlar do'stlarim. Ko'rib turganlardek. Oldilarini ham bitta Mahmudjon yaxshi ko'rsatgan deganlarga mana do'stlar. Oldi oblisovka faralari ko'rib turganlardek ko'rinishlari holati do'stlar. 4 xil pozitsiyada. 299 milliondan 399 milliongacha. To'plagan modelingizni avtokredit yoki naqd to'lov orqali xarid qilsangiz bo'ladi. Shu avtokredit haqida ma'lumot bersangiz, masalan 299 million deyapsiz, borana 300 million deylik buni. Bosh to'lov 10%. Eng kam bosh to'lov 10% bilan 5 yilgacha avtokreditga xarid qilsangiz bo'ladi, bitta pasport va bosh to'lov evaziga. Shunda 30 million so'm bilan 30 million so'm bilan 6 kishilik Kia Carens modelimizni bemalol avtosalondan haydab chiqib ketsangiz bo'ladi. Gap yo'q do'stlar, murojaat qilasizlar. Opa endi bitta salonlarini ko'rsatamiz, nima qulayliklarga ega do'stlar. Do'stlar, salonlarimiz ko'rayotgan bo'lsangiz, afishkalari polni, sentralni Замок do'stlar, avtomat korobka avtomashina. Bu birinchi pozitsiyasi bo'lsa kerak. Bu birinchi pozitsiyasi. Bu birinchi pozitsiyasi. Do'stlar, ko'rib turganlardek, multirul audio tizimini boshqarish tizimasi va bunda akalar cruise kontrollarimiz bor. Bo'laveradi. Mana, bemalol murojaat qilib. Kapitanskiy sideniyalari, orqa sideniyalari. Sideniyalari do'stlar, kapitanskiy sideniya. Aytilgandek, bu 6 ta o'rindiqli oilaviy haydasizlar bo'ladi. Bunda o'sha climate kontrollar bor, USB portlargacha bor. Ko'rib turganlardek holatlari. Xo'p, ko'pchilik endi savol beradi-da, Madina opa. Labbay. Biz ushbu avtomashinaga metan yoki propan o'rnatmoqchi bo'lsak, Kia avtosalonida shunaqa xizmatlar bormi? O'zimizni servis 5 yil garantiya bilan metan ham, propan ham ustanovka qilib beradi. Undan o'ziga 5 yil garantiya, 150 000 probek. 150 000 probek va do'stlar 5 yil garantiya. Ko'rib turganlardek murojaat qilib, aloqaga chiqib olib ketasizlar akalarim. Mana, orqa bagajlarini ham bitta ko'raylik. Daje orqaga do'stlar, passajirlar o'tirgan taqdirda ham yaxshigina joy qoladi. Hozir ko'rsataman sizlarga. Tikkalagan holatda ham do'stlar, mana yaxshigina joy qoladi. Xolislar ushbu sidinarni yotqizib turib, bagaj sifatida ham, ya'ni narsalarni solish uchun ham bemalol foydalansanglar bo'ladi. Murojaat qilamiz akalarim. Qarang, nalijida aytilgan sveti bor hozir. Xohlagan rangingiz bor, 7 xil rangda ishlab chiqarilgan. 7 xil rangda ishlab chiqarilgan. Agar keladigan bo'lsak, avtokreditga olsak, qancha muddatda, qancha soatda menib chiqib ketamiz? Naqd oladigan bo'lsak, necha soatda menib chiqib ketamiz? Current modellarimiz naqd pulga oladigan bo'lsangiz, uzoqi 1 soatning ichida avtosalonimizdan haydab chiqib ketsangiz bo'ladi. Gap yo'q, uzoqi do'stlar 1 soat ichida haydab chiqib ketsangiz bo'laveradi. Kreditga olsa ham? Kreditga olsangiz ham, naqd to'lov orqali olsangiz ham 1 soatning ichida haydab ketsangiz bo'ladi. Bitta pasportga do'stlar bemalol murojaat qilinglar, ish haqi shart emas. Ish haqi shart emas. Ish haqi shart emas. Navbatdagi modelimiz do'stlar bu Kia Seltos. Mana bitta ko'ringlar holatini, ko'rinishlarini. Xo'p, bu chi opa? Bu Kia Seltos modelimiz Koreyada ishlab chiqarilgan bo'lib, bu birinchi pozitsiyasi 3 xil pozitsiyada ishlab chiqariladi. 379 milliondan 440 milliongacha motor 2 atmosferni, benzin tanlamaydi, 147 ot kuchiga ega. 5 xil rangi bor. 5 xil rangi bor do'stlar. Hammasi avtomat korobka. Hammasi aytilgandek avtomat korobka. Bu turbina motor deyapsiz? Yo'q, atmosferni motor. Bu ham atmosferni motor. Bu ham atmosferni, benzin tanlamaydi. Do'stlar, bunga ham demak 80 benzin bilan bemalol haydasizlar bo'laveradi. Metan, propan gazlarini ikkilanmasdan akalarim o'rnatsanglar bo'ladi, murojaat qilaverasizlar. Gap yo'q. Mana orqalarini bagajini qaranglar jigarlar. Bularni zapas balloni, saka diskali, to'rtta balloni bilan bir xil keladi, dakatka emas. Gap yo'q, daje zapas balloni ham do'stlar zavodskoy ballonlari bilan bir xil. Ko'rib turganlardagi ballonlari Kumho o'zi primoy mashina bilan birga keladi ballonlar.
o'zi bilan birga keladi. Saka diskada 17 razmer. 215 ga 55 17 razmer zavodskoy diskachalari bilan do'stlar. Qopqorasidan so'raganlarga ot kuchi qanaqa buni dedingiz? 147 ot kuchi. 100 ga nech sekundda chiqadi bu? 100 ga 10 sekundda. 100 ga do'stlar 10 sekundda chiqadi. Bemol murojaat qilib olib ketamiz, telefon qilorasizlar. Gap yo'q. Buni ham bosh to'lov. Bosh to'lov 10% bilan, eng kam minimal 10% bilan 5 yilgacha avto kreditga olsangiz bo'ladi. Xohlasangiz bo'lib to'lash rassrochka halol nasiya savdoga ham xarid qilsangiz bo'ladi. Agar avto kredit yoki naqdga oladigan bo'lsangiz, bu modelimizda 30 milliongacha chegirmalar mavjud. 30 milliongacha chegirmalar mavjud agar naqdga oladigan bo'lsangiz. Gap yo'q. Demak, do'stlar, 379 million bo'lsa, 10% bosh to'lov do'stlar. 10% bosh to'lov 37 million 900. 37 million 900. Yana bitta savol bor-da, qarang. Leasing deyapsiz, halol nasiya deyapsiz, avto kredit deyapsiz. Halol nasiyani bir batafsilroq ma'lumot bera olasizmi? Halol nasiya degani mashinamizni tan narxini hech qanday foizlarsiz, o'zini tan narxini 2 yilgacha bo'lib to'lashga olsangiz bo'ladi. Masalan, 30% ni to'lasangiz 1 yilgacha, 40% ni to'lasangiz 1,5 yilgacha. Agar 50% to'lansa 2 yilgacha 5% o'zini tan narxida bo'lib to'lashga olsangiz bo'ladi. Demak, do'stlar, 24 oygacha bemalol ushbu mashinani 0% bilan, ya'niki do'stlar, foizsiz qilib olsanglar bo'laveradi. Mana masalan, mashina 37 million, borani 38 million deb hisob, 380 million deb hisoblasak, buni yarimini berasizlar, qolgan yarimini do'stlar, hech qanaqa ustiga ustama haqqi qo'shmasdan turib, 2 yilga bo'lib to'lashga olsanglar bo'laveradi. Va do'stlar, hamma summani bir qilganda xuddi mana shu summa kelib chiqadi, hech qanaqa ustiga qo'shilmaydi jigarlar. Xo'p, bemalol murojaat qilib, aloqaga chiqib olib ketasizlar. Do'stlar, bemalol murojaat qilasizlar, aloqaga chiqib olib ketaverasizlar. Qarang, yana bitta narsa, ko'pchilik savol bilan yo'llayapti-da. Mahmudjon, agar keyin Buxorodan avtomashinani xarid qila oladigan bo'lsam, olib borib to'lovini kimga qilaman? Bankka qilamanmi yoki avtosalonni o'ziga qilaman deganlarga? Bankka borib ovora bo'lib o'tirmaysizlar. Avtosalonimizni ichida, avtosalonimizni o'zida bank mavjud. Bank mavjud. Bank mavjud. Gap yo'q. Kelgan bu ushbu avtomashinani sotib olganda nomiga shot spravka bo'lib chiqadimi? Albatta, o'zlarining nomlariga shot spravka, texpasport polni o'zlarining nomlariga birlamchi bo'lib chiqadi. Gap yo'q, do'stlar, birlamchi bo'lib chiqadi. Bu degani, qaranglar, birinchi o'rinda notarius puli cho'ntagingizga qoladi, ikkinchi o'rinda sizlar mashinani prямой nomingizga kak zavoddan olib chiqqanday bo'lib, to'g'ri gayiga borib nomer olsa bo'ldi. Xuddi shunday. Qolgan hech qanaqa pul sarflanmaydi. Yo'q. Gap yo'q. Agar murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Va yonida yana bitta do'stlar Kia Sorento ko'rib turgan avtomashinalar. Bu qanaqa endi? Bu Kia Sorento 2024 modelimiz. Bu 5 kishilisi Sorento 4 xil pozitsiyada ishlab chiqarilgan. Bu 5 kishilik 586 milliondan 730 milliongacha. Motor 2.5 atmosferni. Bu ham atmosferni. Benzin tanlamaydi. Bu ham do'stlar atmosferni, benzin tanlamaydi. 175 ot kuchiga ega. Xo'p do'stlar, bu mashinamiz ham ancha gabarit katta. Ko'rib turganlardek, nechi kishilik bu modelni? Bu 5 kishilisi. Xuddi shu modelimizda 7 kishilisi ham bor. Xohlasizlar xuddi shu modelni, do'stlar, 7 kishilisi ham bor. Telefon qilinglar, aloqaga chiqib olib ketaveramiz. Tak, bu 100 ga nechi sekundda chiqadi? Uni 3 sekundda chiqadi. Polniy panorama, to'rtta baloni ham tortadi. Old, orqa, передний, задний kameralari mavjud. Polniy salon kozunni. Ichlariga ham bir to'xtalib o'tsangiz, salonni ichini ham ko'rsatsangiz bo'ladi mijozlarga. Do'stlar, to'rtta balon teng tortadi. Rejimlari buni. 3 xil rejimda ishlaydi. Eco, Sport, Normal. Eco, Sport, Normal do'stlar. Polniy panorama. Tomlarini ham hozir sizlarga ko'rsataman. Panoramik polni demoqda. Salonlarimizga ham bitta e'tibor berib qo'yasiz. Ko'rib turganlardek, salonlari ham do'stlar anchagina mana komfort ko'sha. Bunda Abdul Sidiniy bor? Bor, hamma narsa bor. Hamma narsa bor. Hamma narsasi bor do'stlar. Salonlarimiz bitta ko'ylar, orqa tomonlari ham ancha keng. Va sizlarga mana bunaqangi kattagina do'stlar panoramli luklari. Gap yo'q. Bo'laveradi. Bunda do'stlar Abdul Sidiniy bor. Pamet Sidiniyachi? Bor. Pamet Sidiniyasi ham bor do'stlar. Abdul Sidiniyasi ham hamma yo'g'i bor akalar. Salonlari mana orqa tomonlarini ham bitta ko'ylar holatlarini. Eshiklari orqa tomonda ham daji do'stlar podstakanchiklarcha bor. Va bu tomonlarini ham ko'ylar holatlari. Gap yo'q. Bemalol murojaat qilib, aloqaga chiqib olib ketasizlar. Va mana bu paroglarga bir qator akalarim e'tibor berib qo'ysanglar bo'laveradi. Balonlarini ham ko'ringlar. Zavod. Endi Madina opa, yana bitta narsada, o'zingiz bilasiz, O'zbekistonimizda eng ko'p beriladigan savollar ko'rib turgan vatandoshlarimizga buni hada o'ylari qanaqa?
yumshoqmi, o'rtachami shunday. Buni xadavoylari o'ta yumshoq bo'lib, ichkarida masalan, salonning ichida o'tirganingizda bemalol balandlik, pastlikdan chiqqaningizda ham hech narsa sezilmaydi. Mutlaqo yumshoq. Gap o'z bilasiz, qizlar ham bor-da, ko'radigan opalarimiz, onaxonlarimiz ham bor. Rangini so'raganlarga xuddi shu modelda qanaqa ranglari bor? Xuddi shu modelni xohlagan rangingizni zakaz qilsangiz bo'ladi. Oq, sariq, qizil, ko'k, qora. Xohlagan rangingiz pod zakaz keladi. Gap yo'q. Rangi o'zgargani narxiga ta'sir qiladimi yo'qmi? Rang o'zgargani faqat oq zimchuzni va qora zimchuzni ranglariga ta'sir qiladi, tamam. Ularda shunchaki oddiy oq qora kelmaydi. Yaqinroqdan ko'rsatsangiz ham bo'ladi. Oq zimchuzni va qora zimchuzni xameleon yaltiroq rangda keladi. Gap yo'q do'stlar, mana. Ko'ringlar. Tomlarini ham hali qora etilgan, chotki qilib do'stlar, moshli qilib qo'yilgan, bitta olib minoradigan joyga qarab. Nasib bo'lsa niyat qilganlar albatta kommentariyaga yozinglar, like bosib qo'yinglar. Narxini so'raganlarga 586 milliondan 730 milliongacha 4 xil pozitsiyasi bor. Gap yo'q. Akalar bemalol murojaat qilasizlar. Buni ham boshlang'ich. Boshlang'ich 10% bilan buni ham 5 yilgacha avtokreditga olsalaringiz bo'ladi yoki halol nasiya savdoga 40% ni berib 1 yilgacha, 60% ni berib 1,5 yilgacha olsalaringiz bo'ladi. Gap yo'q. Jigarlar murojaat qilasizlar, aloqaga chiqib olib ketasizlar. Buni ham qisqa vaqt ichida xohlagan naqd pulga, xohlagan do'stlar, avtokredit halol nasiyaga bitta pasport evaziga 12 viloyatdan kelsalar bo'ladi. Yonida do'stlar, anchagina trendga chiqayotgan Kia Sportage. Navbatdagisi. Bu Sportage modelimizni ikkinchi pozitsiyasi. Sportage modelimiz 6 xil pozitsiyada ishlab chiqarilgan. 409 milliondan 575 milliongacha. Salondagisi ikkinchi pozitsiya. Motor 2 atmosferniy. Bu ham benzin tanlamaydi. 156 ot kuchiga ega. Opa, Mahmudjon aka, endi Sportage modelimizni ichki qismini ham tanishtirib o'tsam. Aha. Do'stlar, ko'rib turganlardek, mana Madina opani o'zlari sizlarga tayyor premier qilib o'tirib ko'rsatyapti. Madina opa, bo'yingiz nechchi desiz? Bo'yim 1.74. Vesingizchi? 50. 1.74 santimetr bo'y, do'stlar, 50 kg vest bilan. O'zingiz yaxshi his qilyapsizmi? Komfort. Do'stlar, keling, yana bitta narsa, mashina anchagina baland ko'rayotgan bo'lsak, o'zini bosh qismidan tomigacha g'ideta bir, ya'ni 20-25 santimetrgacha joy bor, do'stlar. Eshiklarimiz mana afshubkalarini bitta ko'ylar, rullari multirul. Apsifkalari, kozunni, rullari, sizeniyalarda abagrip istadigan sistemalari mavjud. Bu ham 3 xil rejimda ishlaydi, Eco, Sport, Normal. Sportage modelimizni boshqa modellardan farqi, bu ayollarimizga ham, erkaklarimizga ham birdek yoqadi. Yo'l tanlamasligi bilan boshqalardan ajralib turadi. Gap so'z yo'q. Buni daje do'stlar, o'zimizni qaranglar. Gentrada bor-u, mana bu stabilizator edi, nima qishda yoqib qo'ysizlar do'stlar. Bemol o'zlar komfort his qilib ketsanglar bo'ladi. Murojaat qilaverasizlar. Bunda ham abdu sideniya bor. Abagrip sideniya? Bor. Bor. Cruise control? Bor. Gap yo'q do'stlar. Bu tomonlarini ham mana, orqalarini ham bitta ko'ringlar. Orqalari ham akalarim anchagina keng. Eshiklar, afishkalarini ham ko'rib turibsizlar holatlarini. Va mana akalar. Salon umuman akalar boshqa dunyo ko'rib turganlardek. O'ta bir chiroyli podstakanchik do'stlar bu tomonda. Orqalarida mana ko'rib turganlardek cho'ntaklari bu tomonda do'stlar va USB portni joylashtirgan o'rniga bitta e'tibor beringlar do'stlar. USB portlar bu tomonda ham, u tomonda ham bor do'stlar. Mana sizlarga podstakantik kattagina do'stlar bari. Xullas saloniga bitta o'zlar baho berib qo'yasizlar. O'zi Kia'ni mendan yaxshi biladigan obunachilarimiz ham bor orada do'stlar, lekin polibom ma'lumot berib qo'yish bizning vazifamiz. Orqa tomon ko'rib turganlardek do'stlar, pastki tomonlarini qaranglar. Nejevikadan ajoyib bir vid qilgan bo'lsa, yon tomonini ham bitta ko'rinishi. Buni ham hamma rangi bor. Hamma rangi bor. Gap yo'q. Bu ham nalichida bor. Bor. Bemalol avtokreditga, avtokredit naqd rassrochka xohlagan to'lov usuli orqali buni xarid qilsalaringiz bo'ladi. Sportage'ni bu rangidan va haki rangidan boshqa birorta modelimizda uchramaydi. Faqat Sportage modelimizda shunaqa tomli siniy rang, haki rang, hattoki matviy rangi ham mavjud. Gap yo'q. Matviysi ham mavjud. Hattoki matviysi ham mavjud. Gap so'z yo'q, do'stlar. Faqat Sportage'da. Aka, mana Madina opa shuncha ma'lumot beryapti. Bitta like bosib qo'yinglar akalar, aytilgandek 30 mingta like arzidimi arzimaydimi akalar, albatta bosib qo'yinglar. Cerato modelimiz 4 xil pozitsiyada ishlab chiqarilgan, 317 milliondan 440 milliongacha. Avtosalonimizda ko'rib turganingiz 3-chi pozitsiyasi 410 million. Bu do'stlar o'sha aytib o'tilgandek, haligi Redline'dan dedi-yu, shunga o'xshashroq ketadi ekan. Tashqi ko'rinishiga ham bitta e'tibor beradigan bo'lsangiz do'stlar, sedan varianti crossoverga nisbatan ancha farq qiladi ko'rib turganlardek mana holati. Motorlari. Motor 1.6 atmosferni, bu ham atmosferni, benzin tanlamaydi. Sakson benzin bilan bemalol yuradi. Kiyani do'stlar, yana bitta o'zimizni o'zbeklarga eng zo'r nimasi, ko'p modellarda mana Karen, Selto, Sorento do'stlar, bu tomonda mana Cerato bor ekan.
Купы, дуслар, атмосферный мотор. Бу, дуслар, хам узларда чонтегиларга фойда, дуслар. Хам метан, пропан, икиланмастан, ойланмастан, бемол койсалар болады. Так. 128 от кучиге ега, 100-ге 11 секундда чыгады. Салонларымыз, дуслар, энди этибор кылыңыздар, олдыга тонировканы тортып койган, сал караңгы болушу мүмкүн. Салонлар айтып өтүлгөндөй, мультирол, круз-контрол, аудио системаны башкаруу системалары, автомат коробка, а мына бунакаңы, дуслар, луклары менен көрүшүлөр мүмкүн. GT-Line салон кожаный. Памятный сиденьялары и сиденьялары электронный. Сиденьялары, дуслар, электронный ва памятный сиденья. Mana ko'pchilik do'stlar so'rayapti, pamyatniy sideniya. Endi biladiganlar biladi, lekin bilmaganlar uchun bu o'zbekchasiga o'xsha sideniyaning xotirasi. Ya'niki siz o'zingiz o'tirganingizda qanday komfort his qilsangiz, shu sideniyaga saqlanib qo'yasiz, ya'ni saqlab qo'yasiz. Eshikni yopganingizdan keyin sideniya joyiga qaytadi. Eshikni ochgandan keyin siz o'tirganingizdan keyin sideniya avtomatik ravishda sizlarni joylashuvlarga do'stlar o'zgarib moslashadi. Шу, я не знаю, толго маалымат керек болса, номерларды қалдырамын. Бердек, бу жерде достар, климат контроллер башкару системасы, абагрев сиденье, абдуфу бар мы? Бар. Руллары чи абагрев? Руллары исиди ми, исмейди ми? Исиди. Исиди, достар, мана бунакаңга каттагина мониторчылары ва бу томонда достар шу печкаларыны башкару. Максимал тездиги достар 240 км саатыга юрады. Табуларга ҳам битта қараб қўйинглар жигарлар. Орқа томонлари ҳам анчагина кенг. Ko'rganlarda kojinli do'stlarim, sal pal qorong'i bo'lib qolyapti va pataloglari bu tomonga mana, polinakalar plafonlargacha gap bo'lishi mumkin emas. Murojaat qilasizlar, qaranglar bir mers rulga o'xshatib, bu tomonga nimalar bilan qilib qo'ygan, deflektorlarga ham bitta e'tibor berasizlar. Eshiklarimiz ham mana bo'lsa, bemalol ko'rishlar mumkin holatini. Upravleniyalar ham polinishlar joylashgan. Orqa tomonlari marka, benzin markasi qanaqasi yuradi bu? Sakson benzin bilan ham yuradi. Benzin tanlamaydi. Бензин таллама, саксон бензин билан юрады, серато, достлар, мурожаат қиласизлар. Қоп-қорасидан бор. Яна қанақа ранглари бор бизда? Ҳама ранги бор. Ҳама ранги бор. Ҳама ранги бор. Нархига таъсир қилами ўша ранглар? Нархига таъсир қилмайди. Серато моделимизда хоҳлаган рангизни шу ёзилган, айтилган тан нархида харид қилсангиз бўлади. Бунда ҳам бошлангич 10% билан 5 йилгача автокредитга ёки халол насияга харид қилса бўлади. Халол насияга, достлар, автокредитга бемалол заказ қилсангиз бўлади. Нархини неча пул дедингиз? 410 миллион. Нархи 317 миллиондан 440 миллионгача. 440 миллионгача. Именно шу модели 410 миллион. Именно шу модели 410 миллион. 410 миллион, достар, мана 409 миллиону 900 000 сом. Гап йўқ. Буни худди шу моделини ҳисоблайдиган бўлсак, бош тўлов, достар, где-то бир 41 миллион атрофида тўлов. Йўқ, Серато моделимизга 20 миллионгача скидка. Яъни? Яъни, масалан, 410 миллионли моделимиз 390 миллионга чиқади. Гап йўқ. Нақдга ҳам, кредитга ҳам. Нақдга ҳам, кредитга ҳам. Халол лизингга? Йўқ, халол насияга машинани тан нархида бўлиб тўлашга 5% ўзини тан нархида берилади. 50% олдидан тўлов қилиш керак. 40% тўланса 1 йилга, 60% тўланса 1,5 йилгача 5% ўзини тан нархида. 12 та вилоятга. 12 та вилоятга. Гап йўқ. Қаранг, яна битта саволим борда. Масалан, сизлардан шу машинани автокредит қилиб олдим. Қилиб олдимда, машина менинг номимга чиқяпти. Буни кредитини пули ҳам менинг номимда турибди. Албатта. Энди қаранг, Россияга, Германияда, Кореяда ишлайдиган ватандошларимиз борда, олиб туриб, отасига соғ'а қилиб туриб, ўзи ишлагани кетса бўладими, илоҳисиз бўлади? Бўлади, албатта бўлади. Хоҳлаган давлатига ҳаттоки шу машинани ўзини ҳам ҳайдаб кетсалар бўлади. Ҳазлашмайди. Албатта. Чегирадан бемалол чиқара олади. Бемалол. Гап йўқ, достлар, мана бемалол миниб кетсалар ҳам бўлади. Босинглар, достлар, бунақа имконият фақатгина Kia Buxoroda жигарлар, сизлар учун лайк босиб қўйиш эсдан чиқмасин. Энди мана апа қаранг-да, менда битта яна савол туғилияпти. Ташнага кўп савол бераман. Албатта. Раз шу Серато моделига 20 миллион скидка қилиб беряпсиз. Энди мана бу томонда Karen, Seltos, Sorento'ларни кўрдим. Майли, уларни масу, мана шу спортичга ҳам бир скидка қилиб берайлик обуначиларга. Энди каталардан гап эшитиш мумкин-да. Ай, энди ҳеч нарса қилмайди, лекин ҳозир скидка қилиб беринг, келгандан кейин ҳам ашу скидка амалда бўлсин. Эн шунча километр босиб келдим, шунча одам лайк босиб сизни кўряпти. Неч пул қилиб берасиз шунга скидка? Майли, мужозларимиз учун 15 миллион эмас, 20 миллион эмас. Спортаж моделимизга 46 миллионгача чегирма. Ехе, достлар, 46 миллионгача чегирма спортаж достлар моделига. Мадина падан махсус Машинага достлар лайкни босиб ёндириб ормасангиз бўлмайди. Бемалол мурожаат қиласизлар, 12 та вилоятдан битта паспортга. Биз давом этамиз, достлар. Так, навбатдаги моделимиз Kia Sonet. 2023-йил, 24-йилда энг трендга чиққан 24. Ҳа, 24-та.
Yo, bunu uje haligi vahimasi 23 yil bo'lib ketdi-ku, chiqyapti, to'g'rimi? Ijtimoiy tarmoqlar do'stlar umuman portlatib yuborgan, trekkerda qotil edi kimdir do'stlar, yana kimdir jentrani boshqasi dedi, bitti ko'rlar, lekin bunga hozir to'liqroq ma'lumot berasiz. Boshqalarga nisbatan. Albatta. Xalqimiz ishonchini oqlagan Sanet modelimiz 1.5 atmosferli motorga ega. Bu ham benzin talamaydi, 80 benzin bilan albatta bemalol yuradi. Rasxodi 6.5 litr shahar ichida, trassada 4.5-5 litr. Bu 5 kishilik modelimiz, bu Sanet modelimizning 3-chi eng full komplektatsiyasi. Ichlarini bemalol chiroyli qilib, abzor qilib beraman. Hozir men adashib eshitdimmi yoki siz to'g'ri aytasizmi? Danliga nechta ichadi benzinsiz buni? Shahar ichida 6.5 litr. Danligachi, trassada 4.5-5 litr. Do'stlar, mana sizlarga Tikuni singari benzin ichadi, lekin Tikudan ancha haligi degan ko'rinish, gabariti ham do'stlar katta, ko'rinishi ham umuman Inomarkaning dodasi va hozirgi kunda eng ko'p sotilayotgan modellardan bo'lsa kerak menimcha. Xalqimiz ishonchini oqlagan eng ko'p sotiladigan Sanet modelimiz. Gap yo'q. Imina qaysi pozitsiyasi eng ko'p sotilyapti? Hamma pozitsiyasi. Eng arzoni necha puldan boshlanadi? Eng arzoni 199 milliondan 249 milliongacha. Gap yo'q do'stlar, murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketaveramiz. Atmosferni motor, metan, propan ikkilamasdan akalar o'rnatsa bo'ladi. Salonlarini bitta deganlarga ana do'stlarim, salonlari kozini, hattoki lyuklari mavjud. Bu ham 3 xil rejimda ishlaydi, hattoki bezprovodnoy zaryadkalari ham. Bezprovodnoy zaryadkalari ham bor do'stlar. Buni ham cruise control, multi rule do'stlar, abagressiyeniya bo'lsa kerak. Bor albatta. Abduf bo'lmasa kerak. U ham bormi? Abduf ham bor. Rollarichi qiziydimi buni? Qiziydi. Rollari ham do'stlar qiziydi. Orqalarga ham tonirovka qildi. Zavodskoy shakli o'zi ham tonirovkalari. Zavodskoy. Zavodskoy orqa tomonlari ham do'stlar. Men mana shu kamerani ushlab turing. Endi men o'zimda bitta sinab ko'ray. Meni bo'yim do'stlar 1.71, vaznim esa 78 kg. Ko'rib turganlardagi do'stlar mana boshimdan yetta bir 20 cm hamda avtomashinaga chiqib tushish ham anchagina quli. Ham baland do'stlar, eshiklarini ham mana ko'rayotgan bo'lsanglar. Dog'lasa bemalol ochilib yopilishar. Bitta odam bemalol sug'uradi do'stlar. Yana bitta narsa, avtomashinada eng ko'p haligi qaysidir mashinada muammo bo'lib qoladi. Orqa tomonda o'tirgan passajir do'stlar shoferga xalaqit bermaydi yoki uni sidiniyasi. Ko'p mashinada yurgan bo'lsangiz o'zlaridan qolar gap yo'q. Shofer aka sidiniyani sal tikkaroq qilib oling, sal oldiroqqa tortib oling, shunaqa muammolar bo'ladi. Bunda xudo xolasa do'stlar bo'lmaydi. Mana ko'rayotgan bo'lsangiz men 78 kg 80 kg vaznim bilan normalli bemalol mana qadalib qolmayapti do'stlar, normalli bo'yim 1.71 jiganlar. Ko'rib turganlaringizdek orqalari ham kojinli, luklari bor do'stlar, bu tomonda plafonlari. Beravering opa. Hop. Salonlarimiz mana do'stlarim, ko'rib turganlardek holati, monitor do'stlar bu tomonda, deflektorlarni ham ko'ringlar, avtomat korobka aytilganda, USB port akalar, bezprovodnoy bor dedingizmi buni? Bor. Bezprovodnoy bor, orqa tomonda ham daj USB portlarigacha bor do'stlar. Bu tomonda deflektor, o'sha cruise control, hamma narsa ABS, MBS, LBOY bor. Bor. Gap yo'q. Eng fullida qanaqa buni? Eng full. Bu eng full pozitsiyasi. Ha, bu hozir eng fulli. Bu eng full pozitsiyasi. Gap yo'q. Bagajni ham ko'rsatsangiz bo'ladi. Bagaj obyomi juda ham katta. Mana. Mana do'stlar, bagaj obyomi ham anchagina katta do'stlarim. Shashlik, pashlik ko'rinmuri bu narsani olib toqqa surib olsalar bo'laveradi do'stlar. Zapas pavon joyiga bemalol propan qo'ysa bo'ladi. Xolosa 48 talik, xolosa 62 talik propan qo'ysalar bo'laveradi. Bu avtomashinalarimizga garantiyasini ham aytib o'ting. Garantiyalari qanaqa? Garantiyalari 5 yil, 150 000 km-gacha. Do'stlar, 150 000 km-gacha yo'qida 5 yil garantiyalari bor. Ushbu avtomashinamizni murojaat qilasizlar. Balonlarini ham bittasiga ko'rsatib qo'yib, zavodskoy diskalar bilan balonlarimiz ham holatlari, razmeri 16 do'stlarim. 215 ga 60 R16. Rangi qanaqalari bor? Rangi bu ham 7 xil rangda ishlab chiqariladi. Bu oq, qora, qizil, ko'k, seri, mokri. Xohlasangiz o'zining ranglarini hattoki tomiq qoraytirilgan shaklda ham zakaz qilsa bo'ladi. Gap yo'q. Zakaz qilsa qancha muddat o'tib keladi? Zakaz qilsa 2 oy, uzog'i 3 oyda keladi. Atak nalichida bor rangda olib kelsa 2 soat, 3 soat. Xuddi shunday. Narx qancha? 199 milliondan 249 milliongacha. Hozir bu eng fullimi? Eng full pozitsiyasi 249 million 900 ming. Tushunarli. Birinchi pozitsiyasi 199 million. Xuddi shunday. Gap yo'q. Do'stlar, bemalol murojaat qilib, aloqaga chiqib olib ketamiz. Bosh to'lov 10% bilan bitta pasportga 12 ta bo'layotgan avtokredit yoki do'stlar, halol lizingga 40-50% bosh to'lovni qilsangiz bo'ladi. Hech qanaqa ish haqqi, ish haqqisiz. Gap yo'q. Bo'laveradi. Masalan, birinchi pozitsiyasini olsalar, kerak bir 19 million so'm, 20 million so'm bosh to'lov qilish kerak. Albatta. Gap yo'q do'stlar, murojaat qilasizlar.
распродажаны бомбасы болып жатты. Телефон кылып алып кетеңдер. Кейінгісі. K5 моделіміз. Kia K5 достар. Kia K5 там деп қойды көптеген достар. Көрілер халатларын. Бұл оша GKX светіден екен, мүмкін сал тоқырағым. Hozir ko'rsatganlar mashinalarimiz hammasining yili 24 mi? Hammasi 24. Hammasi 24. Hammasi 24. Sizlarda 23 ham sotuvda bormi yo'qmi? Yo'q. Yo'q, hammasi 24, standart 24. Gap yo'q. Buni ham K5 modelimiz 380 milliondan 486 milliongacha 11 xil pozitsiyada ishlab chiqariladi. Bu Prestige Light 4-inchi pozitsiyamiz, full pozitsiyalarimizdan bittasi. Gap yo'q do'stlar. Ko'rilarchi holatini. Buni ham aytilgan ranglari bor do'stlar, muammosi yo'q. Murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketaverasizlar. Buni ham bosh to'lov 10% bilan olib kelsa bo'ladi. Bosh to'lov 10% bilan 5 yilgacha avtokreditga yoki bu ham halol nasiya asosida 30% to'lansa 1 yilga, 40% to'lansa 1,5 yilga, agar yarmi to'lansa 2 yilga 5% xarid qilinsa bo'ladi. Gap yo'q, 12 ta viloyat absolyutni. K5 modelimizga 10 million emas, 20 million emas, 40 million emas, 95 milliongacha skidka. Yehe, o'z rostdan mashhad eshitdingizmi aytib qo'y, yaxshi ma'lumot beryapsizmi? 90 milliongacha skidka. 95 milliongacha chegirma. 95 milliongacha chegirma. Xuddi shunday. Gap yo'q do'stlar, murojaat qilasizlar. Bunaqasi hali bo'lmagan do'stlar, faqat Kia Buxoroda like bosib qo'yinglar. Yana to'liqroq ma'lumot beraman. Qanaqa bo'ladi? K5. To'xting. 95 million deyapsiz-ku. Qanaqa bo'ladi? Masalan, shuni 444 million yozyapti, to'g'rimi? Masalan, 444 million 900 emas, 355 millionga chiqadi. Xuddi shu mashina. Hozir shu turishida. Shu turishida. Naqd to'lasa? Naqd to'lansa. Kreditgachi? Kreditga ham, naqd to'lovga ham 95 milliongacha chegirma. Gap yo'q, do'stlar. Ana, olib ketinglar. Chegirmalar qachongacha davom etadi? Chegirmalar cheklangan. Aha. Shoshilib qolish kerak faqat. Albatta. Akalar, bemalol murojaat qilasizlar. 95 million so'm hozirgi kunda bitta Damazni pulini shunday ekonom qilasizlar akalar. Pulni olib kelasizlar, Kia Capia topib ketasizlar do'stlar. Va do'stlar, Damazni ham minasiz, K5ni ham minib ketaverasizlar do'stlar. Murojaat qilib, like bosar, nomerlarni qoldirganman jigarlar. Mana hozir klientlarimiz ham ko'ryapti do'stlarim. Klientlarga ma'lumotlar berilyapti. O'tkuch qancha dedingiz buni? K5 modellarimiz 2 xil motorda, 2 motor, 2,5 motor, MPI, GDI motor. 2 motorlisi 154 otkuchiga, 2,5 motorlisi 194 otkuchiga ega. K5 modellarimiz 2 xil motorda, 2 motor, MPI va 2,5 motor, GDI motorda ishlab chiqarilgan. 2 motorli K5larimiz 154 ta otkuchiga, 2,5 motorlarimiz 194 ta otkuchiga ega. Gap yo'q. Do'stlar, bemalol murojaat qilib, aloqaga chiqib, olib ketasizlar. Xo'p, 100 ga necha sekundda chiqadi? 7,5 sekundda chiqadi. 100 ga do'stlar, GTI motor. Chiqadi GTI motor do'stlar. Mana yon tomonlardan ham bitta ko'ramiz sizlarga. Ko'rilasiz do'stlar, balonlari ham mashhur o'tirganda kum bo'ldi do'stlar, so'lus. 215 ga 55 17 razmerda do'stlar. Gap yo'q. Ko'rilasiz salonlarimiz. Abdul sidenya, pamet sidenya, abagre sidenya. Hammasi bor. 360 kamera, slipoy zona, old orqa patronli datchiklari. Bu eng full pozitsiyalarimizdan bittasi. Gap yo'q, gap so'z yo'q do'stlar. Bemalol murojaat qilasizlar. Mana salonlarimiz ham bir to'la do'stlar, ko'rsatib ketdim. Bitta ko'ylarchi, holatlarim do'stlar. Kattagina bar do'stlar, richaglari, ko'rib turganlaringiz do'stlar. Bu tomonda holati, rullari, multirul do'stlar. Xullas, ABS, MBS, start, stop, cruise control do'stlar, hamma-hammasi bor. Murojaat qilaverasizlar do'stlar, bu tomonda mana plafonlarni ham bemalol chotki qilib telefon qilinglar. Gap yo'q, akalar. Ana, orqalari ham anchagina kenggina. Gap bo'lishi mumkin. Mahmudjon aka, bagaj obyomini ham ko'rsatib o'tsak. Qani? Bagajimiz obyomlarini bitta hozir sizlarga ko'rsatamiz do'stlar. Bular shunda liftbackmi? Shunaqa deylarmidi? Yo'q, undan emas ekan do'stlar. Ya'ni o'sha laboy bilan ochilmaydi ekan do'stlar. Bagaj obyom 510 litr. Sedan modellarimizdan eng katta bagajlardan biri. Gap yo'q, gap so'z yo'q do'stlar. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Ikkita odam bemalol tashqi ichkariga yotib olsa, sig'ib ketaveradigan do'stlar. Hopa. Gayga ko'rinmayapti. Akalar, bemalol murojaat qilamiz. Buni ham aytilgan ranglari bor. Bularda qanaqa narxi rangiga ta'sir qiladimi, qilmaydimi? Oq zamchuzni va qora zamchuzni ranglarga 3 million qo'shiladi. Qolgan barcha ranglarga pul qo'shilmaydi. Gap yo'q. Do'stlar, bunga ham 95 million chegirma va bunga ham, bunisiga ham chegirma qildik do'stlar. Sportichga ham chegirma qildik. Shoshilib qo'ylar, bemalol murojaat qilaverasizlar. Agar menimcha video foydali, manfaatli bo'ldi, albatta like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Madina opa, sizga ham katta rahmat. Umringiz uzoq bo'lsin. Yaxshi joylardan sizga ham ato qilsin. Xudo xolasa, jigarlar,
videomuzga like bosib qo'yinglar, kanalga obuna bo'linglar, kommentariyada qanaqa fikrlar bo'lsa albatta yozinglar, nomerlarni qoldiraman. Xudo xohlasa kelsinglar Madina opam o'zlari yoki boshqa akalar sizlarni kutib oladi akalar. O'zingizning nomeringizni ham berasiz. Masalan, Telegramdan yozsam, lokatsiya tashib beraverasiz. Albatta. Xudo xohlasa Madina opa o'zlari xizmatda. Biz hozir chiqib lokatsiyani bitta tushuntirib qo'yaylik obunachilarga. Albatta. Joylashuv o'rni do'stlar. Xo'p, Kia Buxoro Buxoroni qayerda joylashgan degan savolga hozir Madina opa o'zlari javob beradi. Kia Buxoro avtosaloni Buxoro shahar Gazli shoh ko'chasi 1-uy rezidensiyasi ro'parasida. Bemalol kelaverasiz. Yo'qda eng asoni qayerda bo'lishingizdan qat'i nazar nomerlarga lokatsiya so'zini yozib qo'ying. Tashlab beramiz. Tashlab beramiz. O'zlari aytayotganlar do'stlar, sizlar bilan Mahmudjon kanali borda hamda Madina opa qo'ldan kelgancha xizmatingizdamiz. Telefon qilinglar, kelsanglar mana shu yerda do'stlar, mana 95 million so'mgacha chegirma hali hech qaysi avtosalon qilib bera olmayapti do'stlar. Faqat Kia Buxoro sizlarda xizmatingizda. Albatta videoga like bosinglar. Baribir ham Instagramda, TikTokda do'stlar, har xil bolalarga, qizlarga like bosyapsizlar. Undan ko'ra bizga o'xshagan mehnat qilayotgan bolalarga like bosinglar. Nechta edi? Nechta edi like'imiz? 30 mingta. 30 mingta. Abdushi sog' bo'ling.